Sizlarni jozibali kuylari, qo'shiqlari bilan elimiz, xalqimiz obro'sida, e'tiborida bo'lib kelayotgan yosh xushovoz xonandamiz Ruslanjon ukamiz Ismoilov bugungi baxtli kunlaringizda, visol to'ylaringizda o'zlarini chiroyli bir xonishlari bilan o'tkazishga shay bo'lib turibdilar. Davramizga albatta Ruslanjonni chorlab qolamiz. Diydoringizni davramizda, kechamizda Ruslanjonni chiroyli xonishlari ostida albatta barchalarni raqslarga chorlaymiz. Marhamat. Kelin bolamizga baxt tilaymiz, to'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Mehmonlarimiz, davramiz taklif etamiz. Sho'x sho'x qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Qani, davom qilamiz, marhamat. Atrofimda go'zal janonlar, sevgi, ishq deb kuyib yonibman ey. Bilsam endi, qarang yoronlar, tojik qizni sevib olibman ey. Bilsam endi, qarang yoronlar, tojik qizni sevib olibman. Что нағз мешумо, айёрам, биё, тоҷикча.